assalomu alaykum bugun sizlar bilan qavatlari qat qat chiqadigan qovoq somsa tayyorlaymiz birinchi idishimizga suv tuz solib aralashtirib unimizni ustiga solib yumshoqqina xamir tayyorlab olamiz xamirni tindirib uchta zuvalaga bo'lib olamiz xamirlarni birin ketin ketma ketlikda o'rtacha yupqalikda yoyib olamiz ustiga margarin sariyog' yoki omuxta yog'ini sursanglar bo'ladi xamirlarni ustma ust qilib uchta xamirni bitta qilib yog'lab taxlab olamiz oxirida xuddi shunaqa qilib o'rab холоdильникka qo'yib qo'yamiz endi qovog'imizni olib artib tozalab olamiz tozalangan qovolarni cho'perdan yoki qirg'ichimizni katta tishidan chiqarib ustiga mayda to'ralgan piyoz tuz yog' hamda ozgina achchiq qalampir shakar solamiz yaxshilab aralashtiramiz холодильникda turgan xamirimizni olib bo'laklarga bo'lib olamiz Juda ham chiroyli xamir tayyor bo'ladi endi buni yaxshilab yoyib olib chekkalarini ko'proq yoyamiz o'rtasiga nachinka solib hammasini oy shaklida tugib olamiz chetini xuddi shunaqa qilib bukib olamiz hamma qog'oz somsalarni bir xilda tugib listimizga pergament qog'oz solib hammasini terib olamiz ustiga tuxum surib qizib turgan duxovkada qizargunicha pishirib olamiz tuxum surish xohishinglarga qarab judayam mazali ichlari сочный bo'lib turadigan qovoq sansamiz tayyor yoqimli ishtaha